Вообще, hamma yig'ilib. Rengendalar nomeri bormi sizda? Tashiring. Rengenchilarni. Nimalarga yaxshi elektrik nomeri bormi? Elektrik motoristchi. Motorist bor. Ichki ishlarda tanishingiz yo'qmi birorta? Telefoni bormi, raqami? Yo'qmi birorta? Ele moshina ustasi nomeri bormi? Malyar ustalar nomeri bormi, malyar? Mashina ustani. Tunikachilar nomeri bormi? Bor. Kimni nomeri bor? Nima deyapti endi, qiziq ekan dursizlar. Qo'qonliklarga uncha ham mazza. Shu nimaiki soha bo'lsa, shu hamma sohalarni telefon raqamlari to'plangan bitta Telegram gruppa bor ekan. Qanaqa bilasizlar, hayotimizda juda ham ko'p jabhalarida telefon raqamlar kerak bo'ladi. Undan bundan so'rab sarson bo'lamiz. Aynan qo'qonliklar uchun Qo'qondagi juda ko'p xizmatlarda telefon raqamlari joylangan bitta Telegram gruppa ochib qo'yishdi. Mana pastda ссылка sini qoldiraman. Qo'qonliklar albatta bu gruppaga kirib, obuna bo'lib, xizmatlardan foydalaninglar.